Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan internetda mashhur bo'lgan lolali somsani birgalikda tayyorlaymiz. Birinchi bizaga mazali hamda sifatli kalliq sariyog'lari kerak bo'ladi. Sariyog'ni un bilan qirg'ichdan chiqarib olamiz. Yaxshilab qo'limiz bilan uqalab bir xil holatga keltiramiz. Yog'liqqina narin suzmasidan xamirimizni o'rtasiga solib, tuz, tuxum sarig'i hamda razrxichil qo'shamiz. Vilka bilan aralashtirib, keyin bo'lsa qo'limizda yumshoqqina xamir tayyorlab olishimiz kerak. Xamirimizni zuvala shakliga keltirib, ustini yopib 10 minut tindiramiz. 10 minutdan keyin olib, 20 ta bo'lakga bo'lib olib, zuvalacha shakliga keltirib, patnisga terib, ustini salfan paket va sochiq yopib 10 minut tindiramiz. Xamir tunguncha qiyma tayyorlaymiz. Piyoz, kartoshka, go'sht, zira va tuz solib, yaxshilab bir xil bo'lgunicha aralashtirib olamiz. Qiymani xohishga qarab tayyorlasanglar bo'ladi. Tingan zuvalachalarni chetlarini yuqaroq qilib yoyib, o'rtasidan xuddi shunaqa qilib kesib, qiyma solib, aylantirib o'rab chiqamiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek o'rab olish kerak. Endi orqa tarafini xuddi shunaqa qilib yaxshilab berkitamiz, bo'lmasa tagidan suvi chiqib ketadi. Xamir kesilgan tarafini ozgina ochib shakl berib qo'yamiz. Tugilgan somsalarni listga qog'oz solib terib chiqamiz. Ustiga tuxum sarig'i va sut aralashmasini surib, kunjut xohlasanglar qora sedana bilan bezatishingiz mumkin. Qizib turgan duxovkada qip-qizil bo'lib pishguncha pishirib olamiz. Juda ham mazali, xamirlari yumshoqni og'izda eriydigan lola somsa tayyor. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, yoqimli ishtaha.